har xil voqealar sodir bo'ldi. Eringlay turadi. Mani idealimsan derkanda o'ziga qarab yuradigan qizga ketib qolar ekan. Qizlar qaranglar, qanaqa chiroyli. To'ldim. 33 yoshga to'ldim. Kimdir qari ko'rinibsiz, kimdir o'y yosh ko'rinar ekansiz. Assalomu alaykum hammaga. Qizlar hormayni tizimimizda sizlar bilan birga Yulduz Rajabova, qizlajonlar, men YouTube kanalimga yana qaytdim. Endi sizlarga go'zallik sirlarini o'rgatishda yana davom etaman. Qizlajonlar, bugun skromni, lyogki, hammaga yarashadigan makiyajni ko'rsataman va kichkinagina texnikalarni o'rgataman. Aynan shu texnikalarni to'g'ri qilsangiz, makiyajingiz ideal bo'ladi. Birinchi o'rinda yuzimizni gel yordamida yuvib chiqamiz. Yüz namlangan bo'lish kerak yoki oddiy mana salfetkada salfetka olamiz va artib olamiz. Sizlarni shunaqa sog'indim qizlar. Azgina Instagram kanalda ishlarim ko'payib ketdi. Shu sababdan YouTube'ga vaqt ajrata olmadim. Endi yana sizlar bilan birgaman. Men sog'inganlar bormi? Men negativchilarni ham sog'indim. Ancha vaqt o'tib ketdi. Bu vaqt ichida har xil voqealar sodir bo'ldi. Yaxshisi ham, yomoni ham, xullas gaplar ko'p. Tak qizlar, yuzimizni yaxshilab tozalab olganimizdan keyin obязательно yuzimizni yumshatadigan krem suramiz. Hozir men aynan shu brenddan suryapman. Screenshot qilib olinglar qizlar. Keyin so'rab berasizlar. Bu koreyski yuz yumshatadigan krem. Koreyaniki i Koreyada bu qizlar elitni krem hisoblanadi. Koreyada 80 dollar, bizda 300 ming so'm turadi. Nimaga bizda 300 ming? Sababi bizani O'zbekistondagi qizlar aynan shu kremni dillerligini olishganlar. O'shaning uchun diller bo'lgani uchun ko'p partiyada olib kiradi O'zbekistonga hamda ular ham tanililik bizdan olmoqda deb arzon beradi. Aytaman, o'zini shaharida Koreyada 80 dollar qizlar. Abzada originalini 300 ming so'mdan sotishyapti. Vashi zo'r. Kimmi? Ajinlari ko'z atrofida ko'p bo'ladigan bo'lsa, nasa gubkada, lav atrofida ko'p bo'ladigan bo'lsa, yana kremdan ozgina olinglar-da, o'sha zonalarni aniq massaj qilinglar. Yoki mana ko'zingizlarning atrofi bo'lsa, ko'z atrofini. Bu nimaga yordam beradi? Tonalni surganingizdan keyin kulganingizda anaqa kulganda ham tonalni yig'ilib qolmaydi-da, ato bilasizlarmi? Tonalni surgan qizlarimizning tonalnisichi mashinkasi bo'lgani uchun kulgandan keyin iz bo'lib qoladi. Sinib-sinib shu narsa bo'lmasligi uchun obязательно mashinkangizga bor joyi yana bitta krem olib, yaxshilab namlantiringlar. Men SPF kremini suraman chunki bugun ko'chaga chiqaman. SPF'dan Compliment brendi qizlar. Bu ham rosa zo'r brend, rossiyskiy brend, bu ham O'zbekistonda bor. Screenshot qilib olinglar. Kunduz kuni obязательно sovuq bo'ladi. SPF faqat quyoshda surilmaydi qizlar. Shuni esingizdan chiqarmanglar. Sovuq bo'ladimi, issiq bo'ladimi, farqi yo'q. Ko'chaga chiqmasdan obязательно suring. Bizga to'g'risini aytingmi? Kim sezdi, kim sezmadi? Shunaqa hayajonlanmayman. Vashi, bilmayman nimaga. Chunki aytmanmi? Qancha bo'ldi mana oxirgi videoyimni joylaganimga. Anade kameradanchi xuddi mana nechta odam meni ko'radi. 300 ming, 400, 500 mingchi mana men sizlarni his qilaman-da, qizlar. Sizlar bilan gaplashayotganimni his qilaman-da, hayajonlanmayman. SPF krem surdim i tonalni krem suraman. Tonalnidan men BB krem ishlataman. Bu Golden Rose, bu ham O'zbekistonda bor. Screenshot qilib olinglar. Nomeri 2 raqam bo'lishi kerak. Mulatka qizlarimizga vashi zo'r tushadi. Agar sizlar oqroq bo'lsangiz, 1 raqamini oling. BB krem bilan tonalni kremning nima farqi bor? BB CC degan yozuvlari bormi? Buni bilaveringlarki, lichebniy krem deyiladi. Ana o'spirin yoshdagi qizlarimizga husnbuzarlari ko'p bo'ladi, uyalib yuradi, to'g'rimi? Yopkisi keladi, ko'rsatkisi kelmaydi. Shunaqa paytda qizingizga BB CC lyogki, BB CC krem oberinglar. Chunki BB CC krem bilan naоборот o'sha yuzidagi husnbuzarlar, yuzidagi har xil toshmalarni lichit qiladi-da, naоборот davolaydi. Kimmi yuzida agar muammoingiz bo'lsa, ya'ni
tanali yaxshi yotmaydigan bo'lsa, tanali siz yuzingizga tushmaydigan bo'lsa, allergiyali beradigan bo'lsa, xullas tanali bilan chiqishmaysiz. Shunaqa insonlarga BB Sleep CC kremlari vaqti ideal qizlar. Ham lichebniy, ham yuzingiz tiniq bo'ladi. Makiyaj chiroyli bo'ladi. Men qo'limni surtib tashlayman. Nimaga? Qo'limni nimaga udobmay menga sababi qo'limiz issiq, yuzimiz issiq. Issiq bo'lganidan keyin tonalli juda ham yoqki suriladi. Kim tonalli krem gel ko'p yoqtirmasa, o'zingizga xohlagandek surasiz bo'ladi. Tak, tonallini qo'limdagi yuqini obvezatsiyani qovog'imga suraman. Qovog'ingizga surganda qizlar, imni mana bu zona qolib ketmasin. Imni mana mash zona sizni yoshingizga yosh qo'shib pitno berib turadigan joy hisoblanadi mana bu zona. Obvezatsiyani suraveringlar. Nimaga ko'zim qovog'im tepasiga suryapman? Tenim yaxshi turishi uchun. Ten surganda obvezatsiyani fiksator bo'lishi kerak-ku, hozir fiksator surib o'tirmadim. Tonallidan foydalandim va qo'limizni yuqini obvezatsiyani bo'yin qismimizga suramiz, chunki ajralib qolmasligi uchun. Quloqlarimizga. Chunki bu baribir kechki makiyaj-ku. Kunduz kuni nima surib bilmaydi. Faqat yuzga yuzingizga yetadi. Lyukka qilib surtinglar. Hozir tablaga tonallini olib tashlaysiz. Tonalli surgandan keyin obvezatsiyani qo'lingizni ozgina namlaylar-da, mana shu holatda yuzingizdan yurg'izib chiqinglar. Yoki bo'lmasa, mana pishib-pishib spreylarimiz bor-u, o'sha idishiga suv quyib olinglar-da, suvni yuzingizga sepinglar. Ya obvezatsiyani mana shunaqa qo'l harakatlarini qilinglar. Nimaga? Tonallilar yaltillamaydi. Tonalliylar ideal yotadi. Tonalliylar uzoqroq turishiga, o'chib ketmasligiga sabab bo'ladi. Xullas zo'r narsa. Tayyor. Men yuzimga rumyana ishlatmoqchiman. Kim mulatka bo'lsa rangi, obvezatelno rozovi rumyanadan foydalaninglar. Kстати, bu ham Golden Rose Toshkentda bor. 03 raqami ekan. Mana ideal tushadi. Hozirgi kunda rozovi attenka trendda sababi ana oldinlari qilardi-ku mana qalin jigarim qilib kontrlarchi hozircha uni moda emasdi hozir qancha ana rozovi qancha yarki yuzingiz kabutta ana o'zi shunaqa-da chamasmi tabiiy attenka berish uchun rozovi rumyanadan foydalaninglar obvezatelno Agar kimmo ko'zlarini tegi ishkan bo'lsa, ko'zining tegida grija bo'lsa, mana mana zonaga rumyani surmanglar. Men suryapman chunki hozir menda yo'q. Yoshingizga yosh qo'shib bilintirib qo'yadi. Agar yuzingiz, ko'zingiz silliq bo'lsa, unda pajarasi qilsangiz bo'ladi. Suyagim tegi qismidan berib, quloq orqa qismiga kirish kerak qizlar. O'shanda ideal chizgan bo'lasizlar. Bilinib qolmaydi-da, unaqa jigarga qilib surib olishadi, masala qilmanglar. Mana yo'li, yo'qki mana suyak tagidan surdim, i suyak tagidan mana. Ko'rasizlar, quloqim orqasi suyakga olib kelyapman. Endi nima qilamiz? Yo'qki rumyani olib, mana mamzonani bo'yaymiz. Polni unaqa bitta-ikkita yurib chiqamiz, чтобы отдельный chiziq bo'lib qolmasligi uchun. Qaranglar, o'sha qanaqa yuzim. Tabii, легкий yüzümde свежий оттенок берді. Yağdan sıvalamız. Etkençi kızlar, keyingi videoyumu savol cevap kılıp o'tkazaman, savol cevap kılaman, yani savolingizni qattiq o'qiyman, savolingizni aynan mana shu video tagiga yozing. Menda nima savolingiz bor, menga nima gapingiz bor. Xullas, savol cevap kılamız. Hayotim haqidami? İşim haqidami, bizneslarim haqidami farqi yo'q. Nima gapingiz bo'lsa, mana shunday yozinglar, keyingi video savol javob bo'ladi. Burun qismi obvezatelno, agar puchi burun xohlasangiz, ya'ni burningiz tepaga ko'tarilib turgandek bo'lishini xohlasangiz, obvezatelno burun uchiga mana shunaqa qilib, rumyana bronzator suringlar. Hamda Kimmi burnini suyagi, mana bu suyagi chiqib qolgan, suyagi bor qizlarimizga obvezatelno bronzator rumyanani shuni ustiga mana bunday suringlar. Nimaga? To'qroq attenkaga orqaga itaradi. Xuddi nazarda insonni qaraganida burningiz kichkina ko'rinadi. Suyak qismi orqaga itargandek ko'rinadi qizlar.
Agar kimni burnini mana go'sht cheki qismi go'shtli bo'lsa, obязательно chetlarini ham to'ldiringlar. Effekti zo'r bo'ladi. Hammaga yoqadigan tusini ko'rsataman. Agar peshaningiz katta bo'lib, peshaningiz kichkinaroq qilmoqchi bo'lsangiz, obязательно buni to'ldiring. Mana mana peshana qismini. Agar peshaningiz o'zi kichkina bo'ladigan bo'lsa, unda faqat mana bu cheki qismiga dosirib qo'ysangiz bo'ladi. Mana peshanam kattaroq, o'shancha to'ldiraman. Endi kim ana? Ko'zlar mana bunaqa bo'lib turishi xolaydi, bunaqa. Obязательно, румяна yoki bronzatoringlarni yoqqa qilib mana mamzoniga tepaga ko'tarib suringlar. Sazami lisichka effekt beradi-da. Charchagan yuzingiz ketadi, как будто мне tortilib qolgandek ko'rinadi. Qoshlarimizga qizib, qoshlar zo'r bo'lishi uchun o'rgataman. Shu gelidan foydalanib qoshlarni qo'llatib qilsangiz bo'ladi. Shunaqa chiroyli. Endi qaranglar. Bu gel mana. Buni xullas men cheriz oldim-da, qaynopam zakaz qilib olib berdilar. Qayerdan olganlarini bilmayman mana. Screenshot qilib olinglar. Topsangiz vashe zo'rdi. I nima? Hajmi rosa katta. Bunu bilasizmi? 1-2 yil bemalol ishlatsangiz bo'ladi-da. Tak, bu gel bilan sovunni nima farqi bor? Shu yerda ham tushuntirib ketay. Hozir. Mana bu sovun. Bu gel, bu sovun. Ikkalasi ham qoshimizni ukladka qilib beradi. Lekin qizlar, farqini tushuntiraman. Sovunlikni har kun ishlatib bo'lmaydi. Sababi bu qoshimizga qo'shib, terisimizni ham qotirib qo'yadi. Qotirib qo'ygandan keyin terisimizga mabundo mimika qilamiz, terisimiz zararlanadi. Agelligi yumshoq bo'ladi, yaltillab qolmaydi. O'shaning uchun gelni har kuni sursak bo'ladi. Kстати, xohlasangiz mana gelli sovun oling. Xohlamasangiz buni topa olmayman desangiz, aptekaga chiqsangiz, glitserini bor, oddiy qo'limizdan yuvadigan sovun bor, u oddiy sovunlar. Shunaqa sovun oling. Faqat u sovun ichida glitserini bo'lishi kerak. Tag'im oddiy uydagi sovundan qilib yurmanglar, u mumkin emas. O'shanda xuddi mana buni vazifasini bajaradi. Qizlarim terish xohlamaydigan qizlarimizga vashi idealniday qizlar. Mana nomiga olasizlar. Ukladka qilamiz. Ukladka qanaqa qilinadi, buni ham bilib olinglar. Oynam bu yoqda, ko'zim bu yoqqa ketib qoldi. Obязательно mana birinchi pastga qilamiz. Pastga qilib, undan keyin tepaga ko'taramiz. Qiyaligini o'zingizlar xohlagancha qizlar, qancha tepaga ko'taraman desangiz, shuncha ko'tarsangiz bo'ladi. Lekin hamma narsani me'yori yaxshi. Slishim ko'tarib yorsanglar, mana xunob bo'lib qoladi-da. O'rtacha qiyalikda qilib, yotqizib mana tara olasizlar. Mana. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Sraz farqini qaranglar, ikkalasini. Shuning uchun qizlar azgina, даже yuzimizda boshqa joyga qaramasanglar ham azgina qoshingizga mana 2 minutlik ukladka qilinglar, qanchalik ayol kishiga uje chiroy beradi. Ana mana bundoq ko'rsanglar bo'ladi. Как будто yuzlarimda lifting effekt berdi. Mana shu qosh ko'tarilganiga как будто yuzim tortilib qolgandek mana bu yo bilan bu yon solishtirsangiz bo'ladi. Bu xafa yuz. O'zingizga qarab yuringlar. Eriklay turadi. Oy, menga shunday bo'yin yoqasan. Kim boshqasini yaxshi ko'rib qolganda, miyaga urmasligi uchun vaqtida o'zingizga qaranglar. Mana shu ko'p eshitaman-da, eri boshqasi uylanib ketgan, tashlab ketgan qizlarning istoriyasiga qiziqib eshitsam, aytadi-da, o'zimga qaramasdan, sen boringchi yoqasan, boringchi go'zalsan, men idealimsan derkanda, o'ziga qarab yuradigan qizga ketib qolar ekan. Ko'rasizlarmi? O'shaning uchun bu narsalar bilan o'zingizni aldamanglar. Men sizlarga bo'yanib, chaplanib yuringlar demayman. No, ayol kishi o'ziga qarab yurish kerak, qizlar. O'zingiz uchun. Hatto bu mana qosh ukladkasini qilinglar, qaranglar odam qanaqa o'zgaradi. Sizlardan har doim tozalik ifori kelib tursa, toza bo'linglar. Borimcha yaxshi ko'r degan gap bo'lmaydi, qizlar. Mana qoshlari chiroyli qizlarimiz bor. O'shalar bo'yasi vashi idealni bo'ladi. Просто mana qoshim to'kilib ketgan. Qizlar qaranglar, qanaqa chiroyli. Endi teng olamiz. O'zimizga yoqqan tengimizni mi yoki o'rtacha yumshoqlikdagi qalamni olamiz deb qoshimizni xohlaganimizcha bo'yab olamiz.
No, kızlar, no, buddagi ukladkadan keyin vaziyatda eng udobniy narsa bu ten bilan bo'yash. Ya'ni ingichkaroq ten olinglar-da, ingichkaroq kist olinglar. Qoshingizga moslab ten olinglar. Hozir mana buni qarang, qirg'oq jigari. Qal butta tola qilib orasini to'ldirishga harakat qilish kerak-da. Men hozircha tola qilmayman, no. Qoshlari, tatuaji yo'q, rasi shokkasi yo'q qizlarimizni tola qildirib to'ldiringlar. O'shanda vashcha chiroyli bo'ladi. Men rosa afsuslanaman bu qoshimni rasi shokka qildirganimga, lekin majburlikdan aytaman, qoshim vashcha qolmagan. Har qanaqa narsa qilganman, yo'q bo'lmagan, chunki tegi qurib ketgandi o'sha ikki qatli paytimda to'kilib. Majburlikdan qilib yuraman. Atak agar kimdir qoshini rasishov qilmoqchi bo'lsa, rasishov hozir yengil, yengil, lyogkilar chiqqan, u boshqa narsa, u haqida gapirmayapman. Ammo tatuga o'xshab, qalin qilib chizib olishadi-yu. Hoziroq qaytinglar, chunki tabiiy qosh trendda. Qaranglar, qizlar, degani. Bitta qoshimiz bilan qanaqa odam ochiladi. Hozir mana makiyajimni ko'rib, menga savolingizni bemalol yozib olinglar. Nima haqida bir yil kelyapti? Nima haqida? Nima savolingiz bor, yozing, hammasini gaplashamiz. Qo'limdan kelgancha maslahatimni beraman, qo'limdan kelgancha yordamimni beraman, lekin qo'limdan kelsa. Aytgancha, yaqinda, ya'ni 3 kun oldin 33 yoshga to'ldim. Kimdirlar aytadi, "Voy, 33 yoshmisiz?" Juda qari ko'rinasiz, kimdirlar aytadi, yosh ko'rinasiz. Xullas, qanaqa ko'rinsam ham, zato manman, qizlar. Man 33 yoshdaman, man Yulduz Rajabovaman. O'zim bilan faxrlanaman, qizlar. Chunki aynan mana shu videorolikimni qo'ydim-da Instagram sahifasiga ko'ringlar. Gapirib turib ko'rmanglar. Mana shu Instagram sahifasiga kirib komment o'qisanglar, qotasizlar. Hammada har xil gapda, kimdir qari ko'rinasiz, kimdir yosh ko'rinar ekansiz, kimdir vaqti o'g'iz, xullas har xil kommentariy qotasizlar. Taq qizlar, makiyajimizga qaytamiz. Makiyaj ko'zimizdan makiyajni bo'yayotganda o'zimga kerakli to'q rangni oldim. Mana o'zimga kerakli rangni oldim. Ey qizlar, iltimos, mana bunaqa bo'yamanglar. Undan qilishadi ko'pchilik. Mana bo'ldi. Mana shunaqa bo'yab olishadi. Iltimos, bunaqa bo'yamanglar. Agar smokey eyes qilmoqchi bo'lsanglar, farqi yo'q, jigarimi qorami. Smokey eyes qilmoqchi bo'lsanglar, hozir men sizga texnikasini o'rgataman. Bu juda ham xunuk. Buni qilib bo'yab olishlik, qizlar, qovog'ingizni osiltirib ko'rsatadi, qari ko'rsatadi. Hozir men sizlarga to'g'ri yo'lni o'rgataman. O'zimga kerakli rangni oldim. Obязательно, qizlar, boshingizni sal egiylar. Egib, mana manzonamga qo'yib oling, mana. Ko'zimni ochib turganimda shunaqa liniya chizib olaman. Ko'zim ochiq holatda. Mana ko'rasizlarmi? Endi mana shu liniyamni menga obyomli kist olaman-da. Toza kist bo'lishi kerak. Obyomli kist olaman-da. Endi mana shu zonani rasishovka qilaman, qizlar. Yaxshilab ko'ringlar, mana shu yo'nalishda qilinglar, shunaqa ideal chiqadi. Nimaga? Rasishovkani ham bilasizlar, bosmasdan lyogki qilamiz. Mana, bo'yab oldim, nomiga tez, даже ko'zingizni yumib bundoq qilsanglar ham bo'ladi. Bo'yab oldim, undan keyin yapaloq kestimizni olamiz deb, bo'yiga xolagan, o'zi xolayotgan rangni olib, ana undan keyin to'ldiramiz. Ko'rdinglar,
Rostlan, anondan keyin to'ldirdik xohlaganimizcha. Mana xuddi mamiyoda. No, birinchi boyagi liniyamiz obязательно kerak bizga. Именно shu liniya bizani smoky eyesimizni ideal qilib ko'rsatadi. Mana hozir bo'yab oldim xohlaganimcha. Mana bo'yadim. Dash ko'zingizni yub bo'yasangiz ham bo'ladi. Ana ideal ramka kerak emas-da. Bo'yadimmi? Bo'yagandan keyin yana rasrovka qilamiz. Eng oson varianti qizlar. İyi aynen kipri zonamıza Atiyankası toprağa barış geliyor. Yine böyle taze kistimize alalımız. Aç ve tok ten tutaşken cahını resi şofka kremize. Mana qizlar joyli. Farqini ko'rasizlar? Ikkita ko'zimmi? Bu nima-yu? Bu nima? Bu vot ideal qizlar. Endi osmonni to'ldirib oling. Endi ustidan xohlagan tusga bersangiz bo'ladi. Xoh yaltiroq deysizmi? Xoh masha attenkaga tushadigan rang. Xullas xohlagan rang. No qizlar, agar yarki yashil, ko'k, smoky eyes xolayotgan bo'lsangizlar, bir rangli smoky eyes xolayotgan bo'lsangizlar, obязательно tegidagi bazasi qora rangda bo'lishi kerak. O'shandagina o'sha xohlagan ko'kingiz ko'kdek chiqadi, xohlagan mannaqa qizilingiz masha qizil chiqishi uchun obязательно qora smoky eyes bo'lishi kerak. Lekin men hozir qoramas. Mana. Men battenkani qilmoqchiman. Mana men battenkani. Oshuning uchun menga jigar ham baza yetadi. Qareylar qana qilamiz. Oldim. Hop. Qareylar asalligini ko'rasizlar. Urmatdim. Xolasizlar o'rta qismiga, xolasizlar to'ldiringlar. Xolas, men hozir to'ldiraman. Bayram bayram de bo'lsin dedi. Aynan mana shunaqangi blesk bor ten highlighter surayotganingizda ko'zingizga obязательно naturalni kistda suringlar. Mana kistingizlar uch qismi naturalni bo'lishi kerak. Tushundingizmi? Yoki bo'lsa qo'lingizda suringlar. O'shanda mana bitta qanaqa rang bo'lsa ko'zingizda ham xuddi shunaqa rang bo'lib suriladi. Qaranglar. Hozir mana ko'zimni to'g'rilab olay. Qizlar, bu teng bo'yalishida, bu smoky eyesda imkon qadar podvodka emas, balki qalam, qalam yordamida, qora yoki to'qro jigarrang qalam yordamida kiprik tegini to'ldiringlar bo'ldi. O'shanisi bilan chiroylidi. Hozir men darsni to'ldirmayman ham, chunki shu holati menga yoqmadi. Podvodka bilan slishkom bo'rtib ketadi. Buni o'zi qanaqa chiroyli qizlar, faqatgina turib turaman. Qareylar. Hamma qildim, shu narsani qilmanglar. Nimaga qizlar shunaqa ekan? Bu narsa tezroq tushimizga havo kirib, tezroq qotishiga olib keladi. O'zim aytaman, men o'zim qilaman. Bilmayman, hamma qizlar shunaqa bo'lsa kerak. Qancha ko'p shunaqa qilsak, havo kirg'isak, tenimiz shuncha tez qotib qoladi. Kiprikda doim birinchi ildiz qismini to'ldiramiz. Keyin uch qismiga o'tamiz. Qo'stay emas. O'zingizlar yaxshi ko'ringlar. Lavimga qalam. Oy, mana narxi bor ekan 3000 so'm ekan. Endi 18000 bo'lsa kerak deb aytdi. 3000 so'mlik qalam ekan. Raqam 27. Shunaqa yoqadi menga. Mana shu qalam bilasizlar, necha yildan beri bor. 20 yil bo'yandim mana shu qalam chiqqaniga. Так. Lavimizga kelsak, qizlar, lavilarni bo'yashni o'rgataman. Kim labi kichkina bo'lsa, lavingiz chiroyli, ulipkali lav bo'lishini xohlasangiz, mana shu sirdan foydalanib oling. Lavilarni katta qilish xohlasangiz, obязательно mana shunaqa bo'yinglar ideal chiqadi, qaranglar.
Konata. Aşağı çizip olsan. Tundramız, korumadım. Yine labımızdan tepa kısma. Mana tepa kısmını kılamız, hem de pas kısmı. Labımızdan, labımızdan bir yarım milimetre pas geçiramız. Darını orası açık kuruslam. İ bularni tutashtiramiz. İçini doldurib chiqamiz. Mamta obязательно tekis chizinglar chunki kulganinglarda bir ko'rinib qoladi bilinib. Qarachman shoshaman. Zaman chaqirishni boshlashdi. Hamadali bugun uyda. Bog'cha yo'q. Shunaqa to'planchi bo'lgan. Qarachman Hamadaliga borishim kerak. Tak qizlar. Ha. Mamta ikkita chiziq qildim, ha? Mana shu chiziqni nima qilamiz? Tirnog'imiz yordamida azgina tirnog'ingiz bo'lsa yetadi. Qondiram. Yana shoshkani shunaqa bo'ladi. No, no. Ikkalasini bir xil ko'taringlar. Bir xil bo'lsin. Çünkü odatda qizlar nima qilishadi? Bittasida pastga, bittasi tepaga yoki ikkalasi pastga qarab qolgan bo'ladi qizlar. Obязательно tepaga qaragan bo'lish kerak. Qizlar, bu yerda obязательно mana chiziqda teparoqga qilingan bo'lishi kerak. Teparoqga, chunki tekis bo'lib qolsa yoki pastroq bo'lsa, naburud lavina unaqa qoladi. Chonaslam, shu narsa bo'lmasligi uchun obязательно tepaga qarab bo'yan bo'lish shart. Mana qizlar jonlar, ideal makiyaj, mamnila silishqim bilinib qolsa chizig'ingiz. Sponj olamiz, yana tonalni olamiz, ustidan nomiga mana qilib yurg'izib boramiz yoki qo'limizda. Atab ideal. Qizlar jonlar, sizlarni yaxshi ko'raman, sizlar bilan mazza qilib suhbatlashdim. O'ylaymanki, bu yog'iga ideal, sizlarga yoqadigan videolarni chiqarishni boshlayman. Kстати, keyingi videomizda savol-javob bo'ladi. Undan keyingisi nima video xohlaysizlar? Mandan nima darsliklarni o'rganish xohlaysizlar? Makiyajmi, prichoskami, koloristikami? Xullas, ozish, semirish hamma-hammasini yozinglar. Men sizlarga birma-bir o'zim maslahatlarimni berib, ana maslahatlarim Bu yoqdan, tog'dan, bog'dan olingan mas qizlar faqatga tayangan holda men videorolik olaman, sizlarni yaxshi ko'raman.